Biyogomuz G'ijduvon. Kanalga obuna bo'ling. Videolarimiz yoqqan bo'lsa like bosing. Biz boshladik. Assalomu alaykum qadrli obunachilar, YouTube ixlosmandlari. Do'stlar, mana biz yana bir ish jarayonimizni video rolik qilib tayyorladik. Chuvalchanglarni sotishni boshladik. Kvadratini 1,5 million so'mdan qilib sotishni yo'lga qo'ydik. Mana hozir nasib bo'lsa birinchi savdomiz 5 kvadratga zakaz olganmiz. Ustozimiz Zuhriddin akadan 5 kvadrat chuvalchang olgan ekanlar hozir xaridorimiz. Bizdan ham 5 kvadrat chuvalchang olibdilar. Mana chuvalchanglar holatini ko'ryapsizlar. Juda ham zo'r zinchliklari, zo'r ajoyib yaxshi holati. Tuxumlari ham bor. Mana bug'uzlaridan ham bor. Qo'pol qilib aytganga. Har xilidan bor ishqilib arasida. Bachalari ham bor. Tuxumdan endi chiqqanlari. Zinchliklari yaxshi. Bugun havo salgina bulut sababli ham chuvalchanglar savuq uchunmi? Hammasi ichkariga kirgan. Mana ishqilib beri ham borib yuzda ham kamroq ko'rinibdi, lekin chuqurroq kavlasak shu begon ustarasida mana vabshe ho holatlari zo'r mana. Zinchligini ko'ryapsizlar mana. Do'stlar, bu xaridorlarimiz ham shu o'zimizning G'ijduvondan ikkovlari sherikchilikka ish boshlabdilar shu ishni. Mana nasib bo'lsa hozir bismillah deb yashikchalarga solishni boshladik biz. Mana bu belida bel bog'i bor. Mana shu tuxum qo'yadi. Belida bel bog'i bor degani bug'oz degani, o'sha homilador degani. Tuxum qo'yadi da уже ona chuvalchang. Chuvalchanglar o'tgan videoga ham aytib o'tgandik. Ikki jinsli bo'ladi. Ham nar, ham moda. To'g'riroq nar modasi bo'lmaydi. Ikki jinslik bo'ladi bular. O'zidan nasl qoldirib, tez ko'payib ketib. Zo'r xullas, yaxshi biznes. Ser daromad. Agar holi tushunmaganlar bo'lsa, yo'q qizg'ayqonlar, yo'q ikkilanib turganlar bo'lsa, bu biznesni boshlaymi, yo'qmi deb hech ikkilanmay boshlaylar. Biz o'zimiz ham ulug'izda unga hech kim qilib ko'rmagan edi bu biznesni. Osam nima bo'lar ekan, chuvalchang, boqsam qanday bo'ladi? Kim oladi keyin buni, kimga o'tqara bilaman, boqib bilamanmi, yo'qmi deb ikkilanib turdik. Yo Allohga shukur, mana barakasini bersan ancha ko'paydi. Klient ham bor. Sotishni boshladik. Mana yashikchalarga solib shu taxlab qo'yamiz. Agar olmoqchi bo'lsalaringiz kelib bemalol o'zlaringiz xohlagan joylaringizdan solib ayirib olishlaringiz ham mumkin. Yashikchalarga o'zlari solib olishlaringiz ham. Endi bizga telefon qilib vaqtdan yutaylik, kech bo'lmasin, o'zlari solaveringlar yashikchaga deganlar uchun biz o'zimiz soldik. Mana zinchliklari ham yaxshi. Xo'sh, do'stlar, 1 kvadrat chuvalchang mana shu meva yashikcha bilan plastmassa yashikchalar bilan 8 yashikchasi 1 kvadrat bo'ladi. Biz o'zi 5 kvadratga zakaz olgan bo'lsak, 5 kvadrati 40 yashik bo'lar ekan. Mana shu yashikchalar bilan 40 yashigi 5 kvadrat bo'ladi. Mana do'stlar, 40 ta yashikchaga solib bo'ldik, 5 kvadrat cho'lchangimiz tayyor. O'zim shunga yuklayaptilar mana, o'zi nasib bo'lsa borib o'zimiz yashikchalarni qo'yib, tushuntirib o'rgatib kelamiz. Agar kim o'zimiz videoni ko'rayotganlar,
YouTube tarmog'idan o'zlaringiz ham ko'raykombesalaringiz kerak, qiziquvchilar baribir ancha tushunchasi bor bu narsa haqida, biznes haqida, chuvalchang biznes haqida. Narxi Vodiy taraflarga, Toshkent taraflarga 2,5 million, 2 million. Endi biza 1,5 million so'mdan qilganimiz sababi bu ham shu o'zimizda atrofga G'ijduvon, shu Buxoro viloyati bo'yicha desak ham bo'ladi. 1,5 million narxi chunki masofa yaqin. Dostavka, mana yo'l kira uncha ko'p ketmaydi. Shu sababdan ham 1,5 million. Keyin chuvalchanglarni o'zi narxi ham hamma joyga ham narx tushdi. U taraflardan kelishi Vodiy Toshkentdan kelgan narxini qimmatligini sababi shu yo'l kira, uzoq yo'l, dostavka shu 1 million so'mda bo'ladi endi. 2,5 million bo'ladi o'sha uchun 2 million 2,5 million bo'ladi. 1 million yo'l kira shu dostavka haqqi bo'ladi. Vodiyliklardan ham misol Vodiyni o'zini xalq bo'lsa 1,5 million so'm. Endi masofa yaqin uchun. Mana qiziquvchilar bo'lsa, olmoqchi bo'lganlar bo'lsa, ana Shavkat akaning nomerlari. Ya'ni Shavkat aka mana o'zimni dadam bo'ladilar, otam. O'zimiz borib tushuntirib, joylarni misol taximas deb maslahat so'ramoqchi bo'lsalaringiz, qanaqadir savollaringiz bo'lsa, bemalol shu raqamga telefon qilib, savollaringizga javob olishlaringiz mumkin. O'zimiz o'rgatamiz, tushuntiramiz. Qanday joy taxlash kerak, qanday boqiladi, qanday parvarish qilinadi, keyin qanday sotasiz, buni nima qilasiz, hammasini tushuntiramiz. Chuvalchangni nima qilsa bo'ladi, foydasi, yo kim oladi, qayerda ishlatiladi, biogomsi nima, nima farqi bor oddiy nuridan, bularni hammasini tushuntiramiz. Kelib, ko'rib, maslahat qilib olasizlar. Chuvalchanglarga garantiya beramiz. Mana ana shu chuvalchang tuxumi. Ana shu bitta tuxumidan 15 ta, 20 ta, 30 tagacha chuvalchang chiqadi shu lichinka. Mana bu akalarimiz taxlagan joylari parnik dechida, ya'ni issiqxonada. Nasib bo'lsa bu qishda zo'r bo'ladi, bu issiqxonagaligi uchun sharoiti zo'r, bu yerda chuvalchanglar joyi issiq. Yaxshi, tez rivojlanib, tez tax bo'ladi, nurisi ham, o'zi ham. Mana chuvalchanglarni ko'ryapsizlar, zinchligi. Mana hozir yashikchalardan to'kdik, bo'shatib chiqamiz yashikchalarni. O'sha Zuhriddin akani videolarini ko'radigan bo'lsalar, xuddi o'shanga yaqin, mana o'shanday desak ham bo'ladi. Zinchliklari mana zinchligi yaxshi, narxi yaxshi, sifati yaxshi, garantiya bor. Bemalol shu raqamlarga telefon qilib olishlaringiz mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsalar, obuna bo'linglar. Xayr, sog' salomat bo'ling.